ayollar jasadlarini juda ham qo'pol ravishda, Allohni qarangki, qahri kelar darajada buzishyapti deb ko'p marta aytishyapti. Lablar kesilyapti. Lablarga ukollar qilinyapti. Allohni bergan labidan 10 karra qarangki, bu yoqqa durtayib chiqib turadigan lablar hosil qilinyapti. Bu yoshlar ichida oddiy holga aylanyapti. Yoshi katta-katta 50-ga 60-ga chiqqan xotinlar qovoqlarini kestirib, ko'rinishini o'zgartiryapti. Neki qarigandan keyin qovoq bosib tushadi. 60-ga chiqqan xotin endi qayerga borasan? Qovog'ini kestirib, mana Alloh va bunaqa qilib yaratishi ham bilaman deb turib, Alloh bilan qaslashib turibdi. Qoshlar kuydirib tatuvaj qilinyapti. Tirnoqlar tirnoq qo'yilyapti. Sochlar kesilyapti, oq qoraga bo'yalyapti. Kelgan mayit deydi, sartaxtada yotibdi deyapti g'assol qizlar. Ko'rsangiz, 12 usma qo'yibdi degan narsada shunaqa xunuk ko'rinadiki deydi. Turma qo'y, usma qo'y ota bo'yli qilgani. Qo'lingga xino qo'y, payg'ambar alayhisalom ayolning qo'li xinoli bo'lsin dedilar. Bir joyga janozaga bordik, o'zimiz ham ko'p narsa ko'p joyda aytib berdim bu narsani. G'assol ayol endi ishlarini boshlagan 1-2 yil bo'lgan ekan, boshlaganlariga qo'shni xonada biz ayvonda ayollar bilan zikr etib o'tiribmiz. Otinoyni chaqirib bersanglar menga deb odam chiqaribdilar. Kirdik, nima gap desa, mayitni sartaxtaga yotqizganlar yo, hali kiyim kechakda yotibdilar. Yechintirilmaganlar. Otinoyi dinla shariatni bilasiz-a? Ha, bilaman. Mamindo tinnolari 57-ga chiqqan ayol. O'laman demaganlar. Kechpayt mashina yo'ldan o'tayotganlarida yo'lining ariy betiga o'tib non olgan ekanlar, shom paytida. Yana qaytib mashinalari tomon kelayotganlarida mashina urib ketib, bir lahzani o'zida yo'lga ham yetib bormasdan o'sha to'zda jon berganlar. Mana qarang, lahzada bo'yotgan ish, bu xotin hali o'laman demagan, bunda turnoq bilan yurgan xotin. Turnoqlar mana bunda ko'rsatyaptilar mayitni. Usti qip-qizil bo'yoq bilan bo'yalgan. Mana. Qoshlar kuydirilgan. Lablari atrofigacha kuydirib chizilgan. Sochlar kalta, oq qora bo'lib yotibdi. Mana shu ahvol deyaptilar. Endi men qoshiga yo sochiga bir narsa qila olmayman. Lekin mana mana lakki ustida men 100 marta g'usl qildirib qo'ygan taqdirimda ham 100 martasida ham u beg'usl hisoblanaveradi. Hozir men jo'natib yorsam kafallab shu ahvolda ishimni qilib, Xudoning oldiga yuvuqsiz ketaveradimi? Ha, ketaveradi. Nima qilay otinoyi savol beryapti. Yuvib, ishimni bajarib jo'natib yuboraymi yoki mani vakolatimga kirmaydi buni turnog'ini o'chirish deyaptilar. G'assol sochning chigalini taramaydi. Harom tuk olmaydi. G'assol tirnoq qarangi qaychilamaydi. Uni ishi tahorat qildirib, ustimizdan g'usl qilib suv quyib, kafanga yurgaylab ketish g'assolning ishi. Shu bilan vakolati tugaydi. Xudoning marhamati bilan farzandlari qarab turibdi. Nima qilishimiz kerak? 3 qiz, 1 o'g'illari bor ekan, bitta kelin bilan 3ta qiz qarab turibdi. Nima qilaylik? Etinglar bizdan foydamiz deysa. Onangga rahming keladimi? Ha, rahmat keladi. Qudrating yetsa shu tirnoq bo'yog'ini o'chir. Chiroyli qilib yuvib bersin. Keyingi g'usl suvi o'tsin, Allohning oldiga yuqsiz ketmasin oling. Ikkitasi ikkita qo'liga o'tirdi, ikkitasi ikkita oyog'iga o'tirdi. Mayit jonimga tegma, azor bermadirkan-de. Tegma, qattiqroq qo'ling tegib ketmasin, qalqib ketmayin, jonim azorlanadi debdi. Shuncha yuvayotgan yuvg'uchilar qayta-qayta kechirim so'rab, uzr so'rab yuvadi. Qarsillatib tirnoq olishyapti, tirnoqlar uchyapti. Bu odam qarayki, atiston bilan qo'lini yulib-yulib hammasini o'chirishyapti. Ikkitasi oyog'ida qarsillatib tirnog'ini yulyapti. Qanaqa azob, qanaqa uqubat, bir xunuk hol mayitdan azoblanib ketdi. Bu yoqdan ishini qilib bo'ldi, bu yoqdan kelib haligi g'assolni yuvib berdilar, kafanlab bo'ldilar, tepalarda hech narsa o'qishga ulgurmadik. Boyagi narsa bilan o'zi ovora bo'lib, bu yoqdan erkaklar kirib olib chiqib ketishdi. Mayli dunyoda chiroyli bo'lib yurgan yaxshi, lekin shariat ruxsat bergan darajada yuring. 50-dan oshgan xotinlar, 60-ga chiqqan ayollar amr ma'ruflarga boramiz. Ko'krakni yarmigacha buyoqqa silqib turadi. Sonlardan ko'ylak kiyishadi. 60-ga chiqayotgan ayollar yaqinda bir joyga amr ma'rufga borsak o'tirishdi. Qator qudalar. Mana bunday qilib boshiga ro'mol chochib qo'yib qo'ygan. Qayoqqa kelyapsan? Mana shu bir parchalatda senga og'irlik qiladi. Ovalsang nima qiladi? O'rab keladigani ham bor. Bir parcha ro'mol qarangki, og'ir bilib boshiga sochiq yopib o'tiradiganlar ham. O'tirgandan keyin tizzadan keladigan qo'yni yana tepaga chiqib ketadi. Sonlar orasini etagiga bitta sochiq yozadi, tepaga boshiga bitta sochiq yozadi. Ming xijolat bilan yarim ko'krak yaqa chiqib turibdi, mo'lida o'tiradiganlar bor. Amr ma'ruf eshitadiganlar bor. 5 kunlik dunyoda o'zingni shuncha sazoyi qilib nima qilasan banda?
Yoki namoz vaqti bo'lib qolsa, namoz o'qiyotganlarni ko'rib hayratlanib qolasiz. Va payt yig'inlarga kirib boramiz. Mana shunda tirsakdan sahar tushib turadigan tirichetur yig'inlar bilan namoz o'qishasiz. Alloh akbar deydi, bo'ldi o'qiveradi. Bilqillab bilaylar ko'rinyapti. Yoki boshidagi ro'moli shunda oldiga qiladi. Tomoqlari ko'rinyapti, sochlari osilyapti, orqadan bir dunyo soch chiqib turibdi, shu bilan namoz o'qiydiganlar bor. Sizlardan ko'ylak kiyib namoz o'qiyotganlar bor. Chaqirsa, namoz vaqti bo'ldi desa, o'rnidan hamma turganga uyalib o'rnidan turib namoz o'qiydi. Orqang yalang'och, ustin yalang'och, bu o'qigan namozing senga asqotarmidi? O'zingni o'zing aldab qilayotgan ibodating bilan Alloh aytarkan, namozni kalaka qilgandek, namozni mayna qilgandek, namozi bilan yuzi ko'rindirgan Alloh qiyomat kuni. Namoz o'qib kelganman, Xudoyim, sen namozi bilan o'rindirgan yuziga. Nega? Maynayi mazah qilganing uchun ibodatimdirgan Alloh. Va Xudoning marhamati bilan demak, qarangki, mana shunaqa holatda ketayotganlar ko'p. Bir haftada bir marta juma kuni poklanadigan kunimiz. Tirnoqlar olinadi. Harom tuklar poklanadi. Inson ustidan suv quyadi. Jumaning g'usli balog'atga yetgan uchun vojib turadigan hadislari bor payg'ambar alayhisalomning. Hammamizga vojib juma kuni g'usl qilish. Sunnat g'usl deyiladi u. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juma bo'ldi ustilardan uvoqli turib suv quyar ekanlar. Nimaga? Quyoshi porlagan osmon farishtalari yerga tushadigan kun juma. Hamma duoingizni ko'tarib ketadi, ibodatlaringizni ko'tarib ketadi. Shu kunda xushbo'y atirlarni sepib chiroyli kitli bo'lib turing derkanlar payg'ambar alayhisalom. Nega? Mu'minlarni bayrami ekan juma. Farishtalar kelib yo'qlaydigan kun hajjul masakin. Miskinlar haj qiladigan, masjidga borib kelgan miskinga, kambag'alga haj qildi savobini berar ekan Alloh. Nega puli yo'q-da haj qilishga? O'sha bitta masjidga borib kelganiga haj qildi savobini Alloh ato etadi. Payg'ambar alayhissalom marhamat qildilar. Madina shahrida bir kishi vafot etuvdi. Chiqdilar, janozaga qatnashdilar va qaytib kelib ayollariga shunday so'zladilar. Ro'zg'oringizda nimangiz bor, ey zavjam dedilar. Bitta dekchada qaynatsa bo'ladigan taom chiqadigan ro'zg'orim bor dedilar. Qaynating. O'sha bir dekcha ovqatni qo'shningizga olib chiqib bering, lekin ularning xonadonida ta'ziya bo'ldi, musibat bo'ldi, 3 kungacha qozon qaynatish u xonadonda makruh bo'ladi dedilar. Shuning uchun 3 kundan chiqarib turib qilsak, inshaalloh makruhdan qochgan bo'lar ekamiz ehsonni. Ehsonni albatta 3-chi kuni qilvarsin deb Qur'onda yozilmagan. O'zingizga qarab, sal et olib, sal qarangki bag'ringiz butun bo'lib, qaddingiz sal tiklangandan keyin ham ehsonni qilsa bo'ladi deb hisoblanadi. Va payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qildilar. 3 kungacha qo'ni qo'shnini, do'sti yori chiqargan ovqati mu'min musulmon ummat uchun bir-biriga qarayki qilgan siyli rahmi bo'ladi. Bu mandan qolgan sunnat turdidilar. U chiqarilayotgan taom kimni luqmasi deb so'ralganda hasakashniki dedilar. Bu yoqdan may chiqib ketyotib, bu yoqdan shohona dastaxonlarni yozib yuboramiz. 3 kungacha qabr zirillab turar ekan, shunaqa kuchli savol-javob bo'lar ekan. Shunaqa kuchli savol-javob paytida tafakkur qilib ko'ring. Qizlar bag'ri butun xotinlarga norin tortib yuradi. Olinglar, savobidan tegsin, yeb turinglar. Ichkari uyga kirib onangni duo qilsang-chi. Yemi yedirganing, kiyimi kiydirganing, boshingda parvona bo'lib, jonini fido qilganing 3 kunda yer zirillaydigan darajada savolga javob berar ekan. Sani ko'yningga norin sig'vatdimi? Sani ko'yningga dastaxon tuzash, kelgan ketganga somsa tortish sig'vatdimi? Mana shuni bir o'ylab ko'rish kerak ekan farzandlarimizga. Qabristonga qo'yib kelgan o'g'illarimiz boshimizda taborak tilovat qilsin. Qo'y odammi? To'yda olasan qalbini. To'yda topasan, yaxshi kunda hashamda olasan ko'ynini. Yaxshi kuning ko'p bo'ladi, bolam. Mendan keyin do'st bo'lsang, boshimda o'tirib taborakni yangratib qo'y qabriston ustida deb turib vasiyat qilishi bilishimiz kerak ekan. Bitta lahatni ustida janoza qaytayotganda taborak o'qilgan qabrning egasiga shu bugun nahiy-munkar qabrga kirmasa ekan, savol-javob bo'lmasa ekan. Qarang, Alloh aytar ekan, qayting ey nahiy-munkar farishtalari, bugun bu mayit mening mehmonimdir derkan. Jannatda nayin dasturxonlari yozilib, qabrda bazmi jamshitlar bo'lar ekan. Nimani sharofatidan Xudoyim deyilganda, tili Qur'onni taniydigan zurriyot va nabira qoldirganining shafoatidandir deyilar ekan. Va Xudoning qudrati bilan qani endi joningizga jo bo'ladigan, aro bo'ladigan bu farzandlar har kuni kelib qabr boshida hurmatdan o'qib tursa, ota-onalarga necha kunlab har kelgan kunida nahiy munkar qaytarilib, agar qabrda yotgan banda ibodatlari shunga loyiq bo'lsa, bo'ldi savol-javobingni ko'tardim, kechdim deb varsa ham ajabmas ekan.